Assalomu alaykum barchangizni kanalimga ko'rib turganingizdan xursandman. Ushbu kanal yangi tashkil etildi va imkoniyatdan kelib chiqib sizlarga qiziqarli videolar tayyorlab borishga harakat qilamiz. Bugungi birinchi videoni men Stokgolmdagi Solna kommunida joylashgan Friends Arena o'yingohi oldidan tayyorlayapman. Futbol ishqibozlarining xabari bor. Tez kunlarda O'zbekiston milliy terma jamoasi Shvetsiyaga tashrif buyuradi va aynan ushbu stadionda Shvetsiya terma jamoasiga qarshi o'rtoqlik uchrashuvida maydonga tushadi. Ushbu uchrashuv 5-sentyabr kuni Yevropa vaqti bilan 15:00 da, O'zbekiston vaqti bilan esa 18:00 da boshlanishi rejalashtirilgan. Ushbu ko'rib turgan maydoningiz 2012-yilda foydalanishga topshirilgan 50 mingdan ziyod muxlisni o'z bag'riga sig'dira oladigan ushbu o'yingohga barcha fasllarda futbol uchrashuvlarini o'tkazish mumkin. Bugun aynan ushbu stadion haqida ma'lumot berib o'tamiz. Shvetsiya terma jamoasi hamda Stokgolmning AY klubi uchrashuvlarini o'tkazadigan ushbu maydon 2009-2012 yillar davomida qurib bitkazilgan o'z bag'riga 50 mingdan ziyod muxlisni sig'dira oladigan ushbu maydon uchun 205 million euro sarf etilgan. Ma'lumot o'rnida aynan ushbu maydonda 2016-2017 yilgi Yevropa Ligasi finali, Ajax hamda Manchester United o'rtasidagi final bahsi bo'lib o'tganini eslatib o'tmoqchiman. 5-sentyabr kuni aynan ushbu o'yingohda Srejko Katani shogirdlari Shvetsiya terma jamoasiga qarshi maydonga tushadi. Men fursatdan foydalanib barcha Shvetsiyada istiqomat qilayotgan hamyurtlarimizni aynan ushbu uchrashuvga taklif qilaman. Yakshanba kuni Friends Arenada ko'rishguncha do'stlar.